Assalamu alaykum azizler. Kalaysizlar. Bugün bana 37. mavzunu yechimlari bilan birga qilamiz, xudo xolasa. Chunki mavzuni o'zi ham kichkina ekan, masalalari ham ozgina ekan. Shuning uchun shunday qarorga keldik mana. Uzoq fizika to'plam bo'yicha. Buni nima, elektron nusxasi kerak bo'lsa, kitobni o'zini topolmayotganlar uchun kitobni o'zini olinglar avvalan bor. Elektron nusxasini tashab berishim mumkin. Topdim kalitlari bilan chiroyli variantini. Ana demak, to'g'ri chiziqli. Qanaqa to'g'ri chiziqli? O'rtacha va oniy tezliklar degan mavzuni boshlab yuboramiz darrov. Demak, o'rtacha tezlik nima edi? O'shani o'tgandik birinchi mavzuda, to'g'rimi? Birinchi mavzuda har xil formulalarning isbotini ham qilib bergandim. To'g'rimi? Ya'ni yo'lni yarimda bo'lsa qanday bo'ladi? Yo'lni yarmini V1 qolgan yarmi V2 bo'lsa nima bo'ladi? Ularni hammasini tushuntirganman. Isbotlari bilan, to'g'rimi? Shuning uchun bu yerda qisqacha qilib ketaman. Birinchi mavzuni ko'rasizlar. Agar boyagi hozir tushuntirganimga tushunmasanglar, birinchi mavzuni albatta ko'rasizlar. Chunki birinchi mavzuda gapirgan gaplarimni gapirib o'tirmayman. Mana shu uzoq fizika to'plam bo'yicha birinchi mavzuni ochib ko'rasizlar videosini. Bo'ldi. Muammolaringiz hal bo'ladi, xudo xolasa. Demak, qo'shimcha bor ozgina. Juda ham kam, o'shani aytib beraman. Mana qaranglar, o'zi o'rtacha tezlikning ma'nosini tushuntirib berishga harakat qilaman. O'rtacha tezlik. O'zi o'rtacha tezlikka nimaga ehtiyoj tug'iladi? Masalan, umumiy butun yo'l bo'lishi mumkin mana. Katta, uzun yo'l. Endi to'g'ri chiziqli qilib qo'ydik. Bu yerni V1, bu yerni V2, bu yerni V3 tezlik bilan yuradi va qandaydir T vaqtda manzilga yetib keladi. Masalan, bu yerda sekinroq, bu yerda tezroq, bu yerda tezroq yurgan bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Endi har xil tezlikda yurgan. Ya'ni mana bu yerda 30 da, 60 da, bu yerda 90 da yurgan bo'lishi mumkin-da. Misol uchun o'zingiz ana o'qilaverasiz, kombinatsiyasi juda ham ko'p, to'g'rimi? Ana. Demak, endi buni qaraymiz mana. Qancha vaqt ketdi jami? T vaqt ketdi mana shu masofani bosib o'tguncha. Endi o'sha S masofani o'pshi. Umumiy holda S masofa bu mana. Jami S masofa bu mana. Mana shu jami S masofani T vaqtda o'tdimi? Mana bu tezliklar bilan. Endi shunday bir o'rtacha tezlik bo'lsinki, ya'ni u o'sha o'rtacha tezlik bilan harakatlanib, mana shu masofani xuddi shu vaqtda o'tsin. Ya'ni bir xil tekis harakat qilsin deganday gapda bu. Tushunarlimi? Ya'ni o'rtacha tezlik bilan harakat qilsa ham o'sha manzilga yetib kelar edi bu. O'sha vaqt ichida. Tushunarlimi? Bir xil tezlikda yurib. O'sha o'rtachasini topib olish bu. O'rtacha tezlik nima edi? Umumiy bosib o'tgan yo'lni umumiy shu yo'lni bosib o'tish uchun ketgan vaqtga nisbati edi. To'g'rimi mana? Bo'ldi. Mana shundan juda ham ko'plab formulalarni kombinatsiya qilib keltirib chiqaraverasizlar, chiqaraverasizlar deb aytganman, to'g'rimi? Ana. Demak, hali buni isbotini, boshqalarini, yana har xil xususiy holatlarni o'sha birinchi mavzuda ko'rasizlar. Tushunarlimi? Hozir men qo'shimchani aytaman, xolos. Bu mavzuda qilinadigan qo'shimcha. Endi qaraymiz, ikkinchidan sizlarga mana grafik berib qo'yadi. Grafigi qo'shimcha bo'ladi. Bo'ldi, boshqa hech narsa bo'lmaydi. Masalan, mana grafik berilgan. Tezlikni vaqtga bog'lanish grafigi. V, T. Masalan, bunday, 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 bunday bo'ldi. Mana bu yerlar yo'q. Ya'ni tezlik har xil joyda har xil bo'ldi mana. Mayli bu yerni ham chizib qo'yaveraylik mana bunday qilib. Baribir kerak bo'ladi hozir. Demak, tezligimiz mana shunaqa tarzda jism shunaqa harakat qildi-da. Masalan, mana bu yerda kattaroq tezlik bilan yurdi, keyin tezligini kamaytirdi mana bu yerda. Keyin yana kamaytirdi mana. Tushunarlimi? Aynan bunday kamaytirmadi. Tezlik birdan kamaydi-da, xullas. Endi hozir uni sababini ko'rib o'tirmaymiz. Endi qaraymiz. Bu yerda mana bu mana shu grafikdan foydalanib deydi. O'rtacha tezlikni topib bering degan savol tug'iladi. Yoki masala beradi shunaqa. Nima qilasizlar shu paytda? Ana shu paytda mana bu narsa bor edi bizda. O'tgandik-a. V ni T ga bog'lanishida. Bu qanday harakat o'zi bu? Tekis harakat bo'ladi-a. Ya'ni tezlik o'zgarmayapti. Hamma vaqtda bir xil qolyapti. O'sha paytda mana bu yuza nimaga teng edi?
Bize mavzuda ötkendik. Kaç yıldır? Bunu aldın gilerden. 30 neçededir? 30 neçededir kullas. 34 ya 31 işte ötkendik. Bu yüzden ne gittin gidi? Ana biladi gelle ayet yaptı Allah kacan. Yol gittin gidi. Doğru mu? Demek bunda hem kuddu şu nerseden faydalanamız. Yani umumi yolunu tapış için bana bu grafikten faydalanamız. Umumi yolunu bas bu tapış için. Yani bana bu yüzden taparsız bana. Bu yüzden taparsız alakıda ve bu yüzden taparsız alakıda. Üçelesini koşsanız yüzelerini. Bana bu S1, S2, S3. Bu şey yüzelerde koşsak demek basıp ötken mesafe kilip çıkardı. Çınarlı mı? Umumi mesafe. Umumi vakt bana bu yerden alına uğradı bana. Bana şu umumi vakti buladı. Çınarlı mı? Bana şu yeri umumi vakti buladı. Yok ki grafik başkaça buluşu mümkün bana mesela. Baya kur kendim. Bana bu nakal grafikken barakken. Sıla hali bu. Bana bu cayını, kandayı buluşunu hali utmadık. Onu buluşumuz şart emez. Bunu işleş için. Tesikun. Şimdi utamız hali. Kuda halası. Az kaldık. Kengi mevzuda utamız nasıl olsa. Kareyler bana. Bana bundan kandayı kılıp yolda tapasılar. Saval. Sılarga bitti. Narsana aytib qo'yaman. Sizlar o'zi to'r burchakning yuzasi bilan, to'g'ri to'rt burchakning yuzasi bilan, to'g'ri burchakli uch burchakning yuzasini topishni bilsanglar bo'ldi. Bu yer A, bu yer B bo'lsa, buni yuzasi AB taqsim 2 bo'ladi. Ya'ni katetlarni ko'paytirib 2 ga bo'lamiz. Tushunarlimi? Endi to'g'ri to'rt burchakning yuzasichi? Bu X, bu Y bo'lsa, bu to'g'ri to'rt burchakning yuzasi X ko'paygan Y bo'lib qolaveradi. Bo'ldi, tamam. Mana şu iki tersinin yüzdesini topishni bilsanglar, libo yüzden topa olursalar. Biz mana bu grafikte de. Şimdi şunaqa elementar hisobda albatta elementar masalalarni yecha olasizlar bemalol. Qaranglar mana to'g'ri burchak uch burchak bo'layaptimi mana? Mana ko'rinib turibdimi mana? Agar trapetsiyaning yuzini topa olmasanglar, mana ikkita to'g'ri burchakli uch burchakning yuzasini topasizlar oldin. Va keyin mana bu to'g'ri to'rt burchakning yuzasini topib, hammasini qo'shib yuborsanglar nima bo'ladi? Umumiy bosib o'tilgan yo'l kelib chiqadi. Tushunarlimi? O'sha narsa shu. Tezlikni vaqtga bog'lanish grafikida grafikning vaqt o'qi bilan chegaralangan yuzasi yo'lga teng bo'ladi. Bu muammo yo'q. Demak, ana shu mavzuni o'zi edi. Bo'ldi. Qo'shimchamiz shu edi. Grafikni ko'rsatib berish edi. Ya'ni o'sha narsadan foydalaninglar. Esdan chiqib qolmasin. O'tilgan narsa o'tilgan joyda qolib ketmasin degan bir maqsadda edi bu. Demak, endi masalalarni yechishga o'taveramiz. 3-chi, 4-chi, 7-chi deb belgilangan ekan. 3-chi, voy belgilab olgandim o'zimga. Demak, mototsiklchi 2 soatda 90 km yo'l bosdi. Mototsiklchi teng 2 soatda esting 90 km yo'l bosib o'tibdi. Oho, ha? 2 soatda 90 km. Qolgan 3 soatda esa deydi. Mayli, bu T1 S1 bo'lsin, T2 bo'lsin. Qolgan 3 soatda u qandaydir tezlik bilan yurdi. 50 km soat tezlik bilan yuribdi. Endi mototsiklchining deydi. Butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligini topib bering deyapti. V o'rtacha so'roq. Ana endi buni nima qilamiz? Butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligini nima qilib topamiz? Qanday qilib topamiz? Endi boya shu gap shu. Ya'ni o'rtacha tezlik bitta formula bor, uni million xil kombinatsiya qilish mumkin. Kombinatsiyalar chegaralanmagan. Shu bitta formulaga qo'yaverasiz. S umumiy taqsim T umumiy. Endi qarang, umumiy bosib o'tilgan yo'l bormi bizda? Yo'q. Oldin nima bo'layotganini chizib tushuntirib berishga harakat qilaman mana qaranglar. Dastlab 2 soat davomida 90 km bosib o'tdi mana. 2 soat T1 vaqt ketdi mana bu yerga. Bu yerda bu S1 masofani bosib o'tdi. Keyin bu yoqda mana. Qolgan qismida T2 vaqt harakatlandi va qanday tezlik bilan yurdi? 50 km soat tezlik bilan yurdi. Ya'ni V2 tezlik bilan yurdi. Mana shunaqa jarayon bo'lyapti. Endi umumiy yo'l kerak bizga, to'g'rimi? Umumiy yo'lni topish uchun mana buni S2 deb olsam, S1 + S2 taqsim T1 + T2 deyish kerak. To'g'rimi? Mana. Mana.
Endi esprimiz var mı? Var. Esikçi. Esikki yok. Esikkini qanday topaman? Mana berilganlardan topaveramiz. Esikki deganimiz v2ni t2ga ko'paytmasi degan. To'g'rimi? Bo'l. Ya'ni v2-ku tek harakatda. Demek esprim plus v2 t2 taqsim t1 plus t2 dedik. Nima uchun buni v2 deb belgiladingiz? Boshqa v yo'q-ku deyishingiz mumkin. Endi yo'lni ikkinchi qismida ya'ni yo'lni ikkinchi qismiga tegishli parametr bo'lgani uchun v2 deb belgilab oldim. Tushunarlimi? Ana, endi hisoblaymiz. Oddiy bu yo'lga ketdi. Ana 90 plus v2 ni t2ga ko'paytirsam, ikkalasi 150, to'g'rimi? Mana 50 ni 3 ga ko'paytirsak endi t1 plus t2 bo'lishi kerak. Ana, qo'shsak jami 5. 90 240 mi? 240 ni 5 ga bo'lamiz. 48 kilometr soat chiqib qoldi. Ana, bo'ldi. Tugadi bu. 3-chi demak, tamam. Shunaqa javob bor ekan. Ko'rdinglarmi? Maza qilib ishlanadi. Juda ham bo'yiga formula keltirib chiqarishni yaxshi ko'radigan bolalar uchun juda zo'r mavzu bu. 37-chi mavzu. Juda ham yaxshi formulalarni keltirib chiqarishni o'rganib olsanglar bo'ladi, bilmasanglar. 4-chi endi. 4-chida grafik ekan. Endi grafikni chizib olaman endi. Nima qilaman boshqa? Tezlikni grafik. Endi qarasanglar, har bitta katak 10 ekanligi ma'lum bo'ladi. Chunki 30 degani 3-chi katakda turibdi. 60 degani 6-chi katakda turibdi. Demak, grafikimiz 8-chi katakdan boshlangan ekan. Ya'ni mana bu yer 80 ekan. Mana shu yer boshlangan joyi v kilometr soatda bergan ekan. Bu yog'ini t debdi-da, soatda beribdi. H degani hour degani. Hour deydi-ku, hour deydi. O'sha inglizlar, inglizcha talaffuzni qoyil qilolmayman. O'shanaqa deyishadi xullas. Endi to'xtab turinglar bir pas. Shunday fokusni to'g'rilamayapman, esimdan chiqib qoldi, qaranglar. Ana, fokus to'g'rilandi. Bo'ldi, endi maza qilib ko'raverasizlar. Ana. Demak, endi aybga buyurmaysizlar. Nimagadir esdan chiqdi shu. Demak, 10 soat ichidagi o'rtacha tezligini toping debdi. Keyin mana bu 80 tezlik bilan mana 4 soat yurgan ekan. To'g'risiga qarasak. Keyin tezligi kamayibdi mana. Ya'ni boshqacha kamroq tezlik bilan 2 soat yuribdi mana. Bu yer 6 ekan, shundan bildim 2 soat yurgandi mana. Keyin yana kattaroq boshqacha tezlik bilan, ya'ni boshqacha tezlik necha ekan? Necha katak? Men katagini sanab olay. 1 2 3 4 5 6 ekan to'g'ri. Ana demak bu 60 ga to'g'ri kelar ekan. Mana bu to'g'ri keladi. Mana uzuk-uzuk chizib qo'ydik. Mana bu asosiy grafiklar mana. Mana bular. Bu yeri 30 ga to'g'ri kelar ekan. Ana. Demak, endi bu yoqda 4 soat yuribdi mana. 4 soat. Ya'ni 10 ekanda bu. Endi 10 soat davomidagi o'rtacha tezligini toping deyapti. Boyagi narsa, boya aytdim-ku. Grafikdan yuzani topib olamiz. O'sha berilgan yuza yo'lga teng bo'ladi umumiy dedik-an. Ya'ni S umumiyini topib olamiz boshida. Nima bo'ladi o'zi? Nima uchun topyapmiz degan savol tug'iladi. V o'rtacha teng S umumiy taqsim T umumiy. To'g'rimi? Ya'ni umumiy vaqtimiz ma'lum mana. 10 soat harakatlandi bu narsa. Obshiy hisobda. Umumiy hisobda. Umumiy vaqt ma'lum. Umumiy masofani topish kerak. Endi boyaga aytgan gap shu. Mana bu yuzani topaman. Keyin bu yuzani topaman mana bu kichkinagina yuzani. Keyin mana bu yuzani topaman mana. Ana uchchala yuzani qo'shsam S1 yuzani, S2 yuzani va S3 yuzani qo'shsak umumiy yo'l kelib chiqadi. Demak, S umumiy deganimiz S1 plus S2 plus S3 ekan. T umumiyimiz bor ekan. T umumiy. S1 nimaga teng ana? To'g'ri to'rtburchakning yuzasi eni bilan bo'yini ko'paytiramiz. Bo'yi bilan enini ko'paytiramiz. Bu nechchi mana? 80, to'g'rimi? Mana 80 bo'lsa, bu ham 80 bo'ladi. 80. Bu yog'icha 4 mana. Ko'rinib turibdimi mana? 4.
Demek 80'ni 4'ü kub edirken 80 kub edirken 4 plus eşittiğimiz bana bu 100'e bölün bana. Görüntürdü mü? Bana şu. Demek bu yer neçe? Bu yer 6 bu yer 4 olsa aralığı 2 bölün. Doğru mu? Bu yer ki bana? 30 bana. 30'ı turptu da bu. 30 bir ağı 2. Demek 30 kub edirken 2 bölün. Plus bu ağı bana S3. Neçe de turptu bana? Bir ağı 60 da turptu bana. 60 getirin bana bir. Bir ki 4. 60 kub edirken 4 bölün. 60 kub edirken 4. Taksın. T umumiyimiz 10 saat deyapti. 10 saat devamında gidiyse 10 saat geçe bugün yüzelerde top çıksınmış gereği bize. Şunu alayım. 80 tur kub edecek. 320. Plus 60. Plus 240. Taksın 10. Teng. 240'a 60'da koşsak 300. Bana bu 620. Demek 620'nin 10'ye bulsam 62 kilometre saat çıkar. Çünkü bana tezlikni kilometre saatte bergen, vaqtni saatte bergen. Kilometre saat ve saatlarda hisoblanadi. Demek bo'ldi yani 62. Xato qilmasak bo'ldi. Endi jism deydi 7-da. Kelinglar o'chilib olay. Derslerde ulaşıp ulaşıp duruyorsunuz mı iş kılıp? Başkalarına hem. Fakat özleriniz görüyorsunuz mı? Hayır. Fakat özleriniz görüyorsunuz, özleriniz bilirsiniz. Başkalarına tavsiye kısayız hem. Özleriniz bilirsiniz deydi ki. 7. Cisim yolunun birinci yarımını 9 deydi. Yani cisim deydi yolunun birinci yarımı. Umumiyim bana şu yolunu basıp ötüş kere olsa bana bu yerini yani yolunun yarımını deyordu. V1 yani 9 metre taksim sekund tezlik bile ötüptü. İkinci yarımını deydi. S taksim 2. Şimdi ikinci yarım oladı da bu. Bunu V2 yani 2 merte sekund rağı ötüptü deyordu. Şimdi 2 merte sekund rağı ötüken olsa ne oladı? Bu 9 olsa. Bu neçi oladı? 4 yarım metre taksim sekund oladı. Doğru mu? Şimdi bütün yol devamındaki ortaçı tezlikini soru yatken olsa gerek. Bütün yol devamındaki ortaçı tezlik top verin deyordu. Ana. Bu halette hani ortaçı tezlik S umumi taksim T umumiden hesaplanıp keltirip çıkarılsa o şey birinci mevzuda keltirip çıkarıp yergen ben demek kim çıkardı? Onu keltirip çıkarsın uzayız örgenip koyuyorlar bereket okurlar bunu yodlamaylar çünkü yodlap ahirge yetip olmaydı ortaçı tezlikini formüllerini haletleri cüdeyem ku. Mana şu S umumi taksim T umumini işletişini bilseyler buldu. O mazudayım ayetken ben şunlar sen. Doğru mu? Demek ana şundan faydalanıp kısalıyoruz. 2 köpeğin 9 köpeğin 4 yarım taksim 9 ge 4 yarımını koysam 13 yarım. Ana bu 13 yarım bunge bölsem 3. 9 3 ge bölsem 3. 2 kere 3. 6. Ana. Devam etmemiz. Abi oldu hani 6 degen cevap var egen, hata işlemegen bolsak bu. Şimdi 8-ci bunu yem köpçülük oylanıp oturadı ayrım paytta. Lekin özü az gene mülahaza kısa çıkadigen mesele. Meyli mi? Hafa bu meyler hiç. Misalı az gene oylasaylar çıkadı. V1'den 40 km saat dedi. V2'den 30 km saat dedi. Az çöntüremez. Yani avtomobil dedi, A bekatdan B bekatga borguncha dedi. 40 bilan bordi dedi. Qaytib kelganda dedi, o'sha B bekatdan A bekatga 30 bilan qaytib keldi dedi. Endi uni butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligini toping deyapti. Aha, 40 30. Reis davomidagi o'rtacha tezlik bo'ldi ana. Demak, qaranglar, butun yo'l nimaga teng? Umumiy bosib o'tgan yo'l. S S. To'g'rimi? Umumiy yo'li 2 S. O'sha 2S yo'lni yarmini bu tezlik bilan qolgan yarmini bu tezlik bilan o'tyapti. Tushunarli? Mana bunga tushadi mana. Umumiy yo'lni yarmini bu tezlik bilan qolgan yarmini bu tezlik bilan o'tyapti. Bu masalangiz hal, xudo xolasa. V o'rtacha teng 2V1 V2 taqsim V1 plus V2 bo'ladi bu yerda. Xohlasangiz isbotlang keltirib chiqaring. Oson-ku keltirib chiqarish, to'g'rimi? 2 ko'paygan V1imiz 40 ko'paygan 30 taqsim 40 ga 30 qo'shsak 70 bo'ladimi? To'g'rimi? 70. U qisqarmaydigan narsalar kelar ekanmi? Shunaqa ham
İyi, yani bu türlü cevapla böyle yaptık. Mayli, bana kupaytırıp şunu da bulvaramız. 2 kere 3, 6, 6 kere 40. 240, 240 ne? Bulaman 7 ge. 34'ü 3 tahminen. 34, bütün 28 çıktı, 3 çek buladı. Kilometre, saat, boldanı. Demek, şuna kadar cevap var eken, kengizge ötüp kete uğramız. Ana. Endi. Endi. Mana yana bir ajoyib masallarga kelyapmiz, sekin astalik bilan, xudo xolasa. Kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yinglar YouTube'ga. Tushunarlimi? YouTube'ga obuna bo'lmasanglar bo'lmaydi jo'ralar. Necha 10 ga keldikmi? 10 ga kelibmiz. 8 da hozir ishladik, ha. Mashina davonga ko'tarilsa deydi. V1 15 metr taqsim sekund tezlik bilan deydi. Tushishda deydi. Tushishda, tushayotganda, ya'ni V2 necha bo'ladi? 20 metr taqsim sekund tezlik bilan tushibdi. Tushish yo'li chiqish yo'lidan 2 marta uzun deydi. Tushish yo'li chiqish yo'lidan 2 marta uzun. Ha, bo'ldi. Mashinaning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi deyapti. Qaranglar mana, chiqayotganda davonga ko'tarilyapti va davondan tushyapti mana. Mana. Chiqish yo'li S bo'lsa, bu tushish yo'li 2 marta uzun ekan, 2 S ekan. Tushunarlimi? Endi deyapti, bu yerda V1 tezlik bilan chiqdi, V2 tezlik bilan tushdi. O'sha yo'l davomidagi, mashinaning yo'l davomidagi o'rtacha tezligi necha metr taqsim sekund bo'lgan deyapti. Qaranglar, endi bunga yan bitta choram bor, mayli endi uni o'rgatmayman. Mayli, kelinglar, o'shani o'rgatib qo'ya qolay, ha. Qaranglar, bu butun umumiy yo'l 3S ga teng, to'g'rimi? Butun umumiy yo'l 3S ga teng. Bu o'sha umumiy 3S ni 3dan 1 qismi, to'g'rimi? Ya'ni butun yo'lni 3dan 1 qismiga to'g'ri keladi. Mana buni mana 3 ga bo'lsam, S kelib chiqadimi? Demak, bu butun yo'lning 3dan 1 qismi ekan bu. Ya'ni bunday deyman. Bütün yolunu S deb olaman. Şunda bu S taqsim 3 keladi, doğru mu? Bütün yolunu S desem. Şunda doğru bo'ladim. Şunda nargis nima bo'ladi? 2S taqsim 3 bo'ladi. Baribir mana 2 marta katta bo'lyapti bundan. Doğru mu? Bu 2 marta katta bo'lyapti bundan. Baribir. Doğru mu? Doğru. Yani baribir qo'shsak necha chiqyapti? Qo'shsam S chiqyapti. Yani S albatta bu bundan 2 marta katta bo'ladi. Ya'ni yo'lning 3dan 1ini V1, qolgan qismini V2 tezlik bilan o'tdi deganga o'xshayapti. To'g'rimi? Ana endi nima qilamiz? Ana endi V o'rtacha. Kelinglar, mayli, bir marta keltirib chiqaray. Tumumiy. To'r formulasiga qo'yib ketmoqchi edim, bir marta keltirib chiqaray, maylimi? Ya'ni o'rtacha tezlikni keltirib chiqarishi yana bir marta ko'rib olsak hech narsa qilmasman, o'lib qolmasman, to'g'rimi? S taqsim 3. Endi umumiy yo'limiz nima bo'ladi? Umumiy yo'limiz ikkalasini yig'indisi baribir nima bo'ladi? Qo'shsam S bo'ladi. T umumiychi? T umumiymi? T1 plus T2 deb qo'yaman. Ana, demak, T1 plus T2 bo'ladigan bo'lsa, T1 bilan T2 nimaga teng? Bilmayman. Yo'q o'zida, to'g'rimi? T ni, ya'ni mana bu yerni bosib o'tish uchun ketgan vaqt u. Demak, S taqsim 3 masofani V1 tezlik bilan harakatlanib bosib o'tgan bo'lsa, mana shu S taqsim 3 ni V1 ga nima qilishim kerak? S taqsim 3 ni V1 ga bo'layapman mana. Ana. Keyin plus. Endi 2S taqsim 3 ni V2 ga bo'lishim kerak. 2S taqsim 3 ni V2 ga bo'ldim ana. Tushunarlimi? Endi o'zi ana T teng S taqsim V edi-ku. To'g'rimi? Bu yerda bosib o'tgan masofalar boshqacha bo'lyapti. O'shaning uchun o'rniga qo'yib ketyapmiz. Ana. S taqsim S'larni qarshidan tashqariga chiqarsam 1 taqsim 3 V1 plus 1 2 taqsim ekan ana shu. 2 taqsim 3 V2 bo'ladi. S'lar ketdi. Ana. Nima bo'ldi? Bunga mana V2 dan makhraj beraman, bunga V1 dan makhraj beraman. To'g'rimi? Shunda qoladi 1 taqsim V2 plus 2 V1 taqsim 3 V1 V2 bo'lib qoladi. Teng 3 V1 V2 tepaga chiqadi. Buni isbotini ham aytganman, to'g'rimi? V1 V2 taqsim V2 plus 2 V1. Ana, mana shu formula kelib chiqar ekan mana. Ko'rdinglarmi? Formula keltirsam juda ham bir unchalik qiyin emas.
bemalol keltirib chiqarishni o'rgan vositalar bo'ladi mana shu o'rtacha tezlikda. Tushunarlimi? Demak, 3 ko'paygan V1imiz 15 ko'paygan nima bo'lyapti mana? 20 bo'lyapti. 20 bo'lingan V2imiz 20 20 ga 15 qo'shsak 35 mi? 35. Cha, yana g'alati son kelarkan ha. Cha, qisqarmaydigan g'alati narsalar bormi? Bor ekan. Bitta bor ekan o'zi, o'sha bo'lsa kerak menimcha. 3ni 15 ko'paysam 45, 45 ni 20 ko'paysam 900, 900 ni 4 bo'lib qo'yaman 35 ga. Kimadi-ku bu, ey. 2 marta uzun bo'lsa dedi. Yet to'xtaylar. 2 ko'paygan 15 ko'paygan 20. Xato hisoblam. 600 ekan-ku. 35 ga bo'laman. 900 chiqarib yuboraman. Demak 17 yarim chiqib qolyaptimi? 17 yu. Ye. Aldashdi bizni. 17 yu 1 chiqdi bu. 3 ko'paygan 15 ko'paygan 20 bo'lingan ye. 3 ko'paygan 15 45. 45 ni ko'paysam 900 900 bo'lyapti 900 ni. Ha, mana bu yerda xato hisoblab ketibman-ku. Ehe, mana. V2 ga 2 V1 ni qo'shishim kerak. Ya'ni 20 ga nechini qo'shaman? 2 ta V1. Mana 20 ga qo'shishim kerak 2 ta 15 ni. Aytaman, bu nimaga bunaqa bo'lyapti deb. 3 ko'paygan 15 ko'paygan 20 taqsim 2 kere 15 30 30 ga 20 qo'shsak 50 ketdi. 15 ni 5 ga bo'lsam 3 3 kere 3 9 9 kere 2 18 nimada metr taqsim sekundda chiqarkan. Ana. Tushunarlimi? 18 chiqar ekan. D javob bo'ldi. Sal qoldi sharmanda bo'lishimga deydik. Ey, shu o'zi arifmetikada ko'p xato qilaman. Sizlar kuzatib boringlar, og'aylar. Maylimi? Arifmetikada men juda ham chatoqman, juda ham chatoqman. Arzimagan narsada xato qo'yaman. Yo'lning ikkinchi yarmini birinchi yarmiga nisbatan 1 yarim marta katta tezlik bilan o'tdi deyapti. 14 yo'lning ikkinchi yarmini deydi, birinchi yarmiga nisbatan deyapti. Mana, demak yo'l 2 ga bo'lingan ekan. Birinchi yarim va ikkinchi yarmi. Mana S taqsim 2, S taqsim 2. İkinci yarımını birinci yarımına nisbeten bir yarım marta katta tezlik bilan o'tdi deyapti. Yani bunu V tezlik bilan o'tgan bo'lsa, endi ikinci yarımını birinci yarımına nisbeten bir yarım marta katta tezlik bilan. Yani bir yarım V bilan o'tibdi. Ve o'sha poyezdimizni o'rtacha tezligi butun yo'l davomida 43.2 kilometr soat bo'libdi. Yo'lning birinci yarımida tezligi qanday bo'lgan poyezdi deyapti. Ya'ni mana buni topishimiz kerak mana. V ni topsak bo'ldi, muammo hal. Endi qarang. V o'rtacha 2 V1 V2 taqsim V1 plus V2 bo'ladi. Yana to'g'rimi? Yana o'sha yo'lni yarmi yarmi desa shunaqa bo'ladi. Isboti ham qilganmiz. To'g'rimi? Endi qilib o'tirmay yana. Qaranglar ana. Endi to'g'ri hisoblayveraman. Mayli. To'g'ri hisoblamang shuni. O'rniga qo'yib ketaman. 43.2 teng 2 V1im V'ga teng, V2im nimaga teng? 1.5 V'ga teng. V1 plus V2 bo'lishi kerak. Ikkalasini qo'shsam 2.5 V bo'ladimi? U ana. Demak, bularni 0.5 ga qisqartirib yuborsam, bu 3, bu 5 bo'ladi. To'g'rimi? V'lar ham ketdi. 2 kere 3 6, mana bu 5 bo'ldi. Ya'ni 43.2 teng 2 kere 3 6 V taqsim 5 mana. 5 ko'payadi 6 bo'linadi. V teng 43.2 ko'paygan 5 bo'lingan 6. Kilometr soatda qo'yib ishlayapman. Kilometr soatda chiqadi. Kilometr taqsim soatda-da. Dokumentalni aytadigan, nimaga zvukun chiqmayapti, og'ayni? Ana. Zvukun chiqib tursin. 43.2 ko'paygan 5 teng bo'lingan 6 36 chiqar ekan. Shunaqa javob bormi og'aynilar? Ha. E? E? Ha, bor ekan. E javob ekan-a o'zi ham.
Metr taksim sekundda so'rabdi mi deyman? Unaqa javob yo'q. 36 kilometr soat. Ana demak, 14-chi ham hal bo'ldi. Bugun juda bemalol ishlayapman, nimagadir. Hozir yana bitta video olaman nasib qilsa, agar kechga qolmasam. 14 ham ketdi, 17. 17. Hammayla deydi-ku. Salomat bo'lamiz, hammamiz xudo xolasa. O mana yaxshi masallarga kelib qolibmiz-ku mana. Shu 18 ni o'chirib ketsammi deyapman. Chunki o'xshash ekanda 17 bilan. 18 ni ishlamayman, maylimi? Salomat bo'ling. 5 sekund davomidagi o'rtacha tezligini toping deyapti. Mayli mana. Yana bitta chizamiz ekan. Bunday ekan. Endi men sonlarni belgilab chiqaman. Sekin. Bu 5, bu 4, mana bu yerga 3 to'g'ri kelar ekan, mana bu yerga 1 to'g'ri kelar ekan, mana bu yerga 10 to'g'ri kelar ekan. Bu v metr taqsim sekundda gapirayotgan ekan, bu t sekundda gapirayotgan ekan. Ana 5 sekund davomidagi o'rtacha tezligini toping. Demak, 5 sekund davomidagi o'rtacha tezligini topamiz. V teng v o'rtacha teng s umumiy taqsim t umumiy. Shu gap shu. Umumiy bosib o'tilgan yo'l nimaga teng bo'ladi? Dastlab shuni topib olaylik. Umumiy yo'l mana, boya aytdim-ku. Trapetsiyaning yuzini topa olmasangiz, to'r burchak bilan to'g'ri burchakli uch burchakning yuzini topa bilsangiz bo'ldi degandim. To'g'rimi? O'sha gap. O'sha gap shu yana. Xohlasangiz mana to'g'ri burchak uch burchak mana 2 ta va 3 ta mana 3 ta. Uni ham mana 1 mana bu tomoni, bu tomon nechchi? 10. Mana 1 10 bo'lyapti. Buchi? Bu ham mana bu tomoni 1, bu tomoni 10 bo'lyapti. Buchi? Buni ham bu tomoni 1, bu tomoni 10 bo'lyapti. Uchisi ham bir xil ekan. Qaranglar. 1 ga 10, 1 ga 10, 1 ga 10 degan to'g'ri burchakli 3 burchak bo'lyapti. Uchchalar mana. Uchchalasi ham bir xil mana. Ko'rdinglarmi? Endi bittasini yuzasini topib 3 ga ko'paytirib qo'ysam bo'laveradi. To'g'ri umumiy yuza kelib chiqadi shunda. Bittasini yuzasi 10 ko'paygan 1 taqsim 2, ya'ni s 1 teng 10 ko'paygan 1 taqsim 2, ya'ni 5. To'g'rimi? Ya'ni to'g'ri burchakli 3 burchakda katetlarni ko'paytirib 2 ga bo'lamiz. Deb aytdim boya. To'g'rimi? Mazun o'tganda. Endi 5 metr ekan. Uchchalasi shunda 15 metr bo'ladimi jami? S umumiy teng 15 plus ya'ni mana bularni yuzasi. Bu tomon nechchi? 2. Bu tomonchi? 10. Mana qaranglar, 2 bu yog'i 10 bo'lgan to'g'ri burchakli 4 burchak bo'lyapti. Ya'ni to'g'ri 4 burchak, to'g'rimi? 2 10. 2 bu yog'i 10. Mana. Nechchi bo'ladi yuzasi? S 2. Nima bo'ladi? 2 ni 10 ga ko'paytiramiz, to'g'ridan to'g'ri. Ya'ni 20 bo'ladi. 20 metr. Jami bosib o'tgan yo'li 35 metr ekan. 35 ni 5 ga bo'lamiz. Chunki ana umumiy vaqt 5 sekund. Jami harakatlangan vaqti. Ya'ni o'zi ham aytib qo'yibdi 5 sekunddagi o'rtacha tezlik toping deb. 7 metr taqsim sekund bo'ladi. Nimaga metr taqsim sekund desa, mana metr taqsim sekundda berilgan, bu sekundda berilgan. Maza qilamiz deydi-ku. Ana 18 ni ishlab bermayman, o'zingiz ishlanglar, maylimi? Rahmat. 19 ni har yil boshi qotadi abituriyentlar, nimagadir bilmayman. Shuning uchun belgilab qo'ydim. Sizlarga shu harf kelib qolsa bo'lmaydi, ko'pchilikka shu yoqmaydi, nimagadir. Harf kelib qoldi, dovdiraveradi, qochaveradi, yoqmaydi deydi bunaqa masalalar deydi. Menga son bersin deydi. Son bo'lsa nima qilasiz? Mayli. Endi bir amallashimiz kerak. Endi ayrim farosatli abituriyentlarimiz o'zlari yechib qo'yadi, baraka topishsin. Yoki javobini orqasidan sekin ko'chirib qo'ya qoladi. Unaqalari ham bor. Mana shunaqa grafik berilgan ekan. Bunaqa narsalardan qo'rqmanglar. Bu yeb qo'yadigan narsa emas. A, B, C, D deb-da mana buni O deganmi? 0 degan ekan. 0 ekan. Endi qaraymiz, bu yerda mototsiklchining nimasi kerak? Yo'li, ya'ni umumiy yo'li. Bu yerda L ni yo'l deb olar ekanmiz. Aytib qo'yibdi o'zi.
İsini yüze de bularkenmiz. İs yüze iken. Bana bu yul iken. Keyin indi tı vakti. İndi bunu bilemiz. Doğru mu? Şimdi yolu bilen ortaçı tezlikini tabi verin de yaptı. Yolu ne buladı yolu? İl. Yani yol. Ne gittin? İl. İlimiz ten buladı. Ne gittin? Tezlikini vakti bağlanış grafikiden bana şu yüze. Yüze. Yol gittin mi de? Doğru mu? Yani yol. Ana şu yüze gittin. Yani 0 A, B, S, D degen yüze gittin. 0 A, B, S, D. Şimdi ben katta harfle yazıyorum. Hapa olmayacaklar. Şimdi umumi ortaçı tezlik çi? Ortaçı tezlik uşa umumi basıp ötülgen yol ne? Neme gen nisbeti bola? Umumi yolumuz il bola yaptı bu yerde. Uşa il ne? Neme gen nisbeti? Ben bana onu ayıtma bana. Bunu t üstü ben bilgiler koygen. Bana bir yerine t2 degen. Bana bir yerine t1 degen. Aynen toluk bol deyin. Nasıl olsa. Demek umumi hareketlenmiş vakti bana bulat, doğru mu? T3 bulat. Yılını T3'ke bulup koysak bu muamma hal. Şuna da cevap var mı? Ha ne iyi cevap eken. Yigirmanchi, oxirgi masalamiz xudo xolasa. Bu juda ham quvnoq masala, oxirgisi. Baraka topkirlar. YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'pmi? Telegram kanallarimizga ham. Shuni ham o'chib qo'ya qolay. Telegram kanallarımız bana şu YouTube'da kuruyorken bu şeyiz. Mazı yazılı durduk ki 37 mi de bu? 37 idi şekilde. 37. mazı ve onun geçimleri de koyuyoruz ki. O şahane üstüge basacağız. Telegram kanalımız, grubumuz çıkadı özü. O şehirde benim alal. Abone olup koyuyorlar da. Kullar. Fakat Telegram'da kuruyorken aşağıdiler. Cüdeyem zor aşağıdi animalar var. Her sefer video joylaganimizda bizlarda qo'llab-quvvatlab yozib, zo'r bo'pti dars, aytib, ko'rib, baholarni qizg'anmay aytadiganlar bor-da o'sha yerda. Sizlar ham sekin-astalik bilan YouTube'ga o'tib, bir ozgina o'sha YouTube'da ham ko'rib turinglar, Wi-Fi, Wi-Fi ga borgan paytda, maylim. YouTube'da ko'rsanglar foyda bizga, deydi-ku. Ana yashiradigan joy yo'q-ku, hozir kunda, to'g'rimi? Ana, demak, nima 20-chi masala? Bizim nima yozishim ham esimdan chiqib qolmadi. Ko'p gapiraman-da, shu ko'p gapirib qo'yaman ayrim payt. Nima qilaman endi, xafa olmaysizlar. 40 tezlik bilan yuqoriga tik otilgan jism yerga qaytib tushdi. Jismning uch tomidagi o'rtacha tezlik vektorining moduli deb to'yibdi. Voy, bu tezlik vektorining moduli ekan. Qaranglar, endi tezlik vektorining moduli bo'lsa nima bo'ladi? O'rtacha tezlikni vektorini moduli. Ya'ni o'rtacha tezlik topish kerak. Lekin o'rtacha tezlikni ham vektorini topish kerak-da, ya'ni yo'nalishini, o'rtacha qiymatini topish kerak. Vektori degani yo'nalishi degani. Moduli degani son qiymati degani. O'sha o'rtacha yo'nalishni, o'rtacha qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? S umumiy taqsim t umumiy to'g'rimi o'zi aslida? Lekin endi bu ketmaydi bu yo'l. Mana bunday qilamiz. O'shanda to'g'ri bo'ladi mana. Ya'ni tezlik vektorining o'rtacha qiymati deyaptimi? Shunaqami? Tezlik vektorining moduli qanday bo'ladi? O'rtacha tezlik vektorining moduli. Ya'ni o'rtacha tezlik vektorining moduli ko'chishni umumiy vaqtga bo'lamiz. Shunda to'g'ri bo'ladi. Ya'ni yo'nalishni aniq ola olamiz o'shanda. Maylimi? Endi nima bo'ladi bu? 40 tezlik bilan yuqoriga otildi. Tap etib yana qaytib tushadi. Umumiy ko'chish nima keting? Ya'ni endi to'chni shunaqa bo'lmaydi-ku. Tik yuqoriga otilgan bo'lsa, bu tap etib yana joyiga qaytib tushadi, to'g'rimi? Ko'chish nima bo'ldi? Ko'chish. To'g'rimi? O'shana qilib qo'ysak ham bo'ladi ikkinchi tomondan. Endi bu asos kimgadir yoqmaydi, bilaman. Ikkinchi tomondan bunday qilaman mana. 40 tezlik bilan otildi yuqoriga. Mana V0 teng 40 metr taqsim sekund. Buni ham o'chiraman mana, qaranglar. Dastlab o'rtacha tezlikni olaman, yuqoriga ko'tarilayotgandagi. Yuqoriga ko'tarilayotgandagi tezlik bosib o'tgan yo'lni, keyin pastga tushayotgandagi bosib o'tgan yo'lni qo'shishim kerak ikkalasini. Qanday qilib qo'shaman, deydi-ku. Endi vektor bilan ishlashimiz kerak, ya'ni yo'nalishni ham hisobga olishimiz kerak. Yo'nalishni ham hisobga olishimiz kerak. Yo'nalishni hisobga olayotganda nima qilaman?
bu yoqqa ketyapti, keyin qaytib tushyapti. Endi yo'nalishni hisobga olganda bu yoqqa ko'tarilganda bosib o'tgan yo'lni S1 deyman. Endi qo'shishim kerak narigini. S2 deyman. S2 manfiy bo'lmaydi. To'g'rimi? Lekin endi bizlar buni S1 ni ham S2 ni ham bilamiz nimaligini. To'g'rimi? Lekin bu yoqqa yo'nalgan koordinatani, ya'ni tezlik musbat desak, bu yoqqa yo'nalganini manfiy deyishga majburmiz. Yoki aksincha, bu yoqqani musbat deb olsam, bu yoqqani manfiy deb olishga majburman. Tushunarlimi? Yo'nalish bo'yicha ishlanganda shunaqa bo'ladi. Endi tezlik nima qiladi? Sekinlashib chiqadi va maksimal balandligiga ko'tariladi va qaytib tushganda endi manfiy yo'l bosadi deb qaraymiz. Ya'ni orqasiga qaytadi. Orqasiga qaytadi. Baribir o'sha gapga yetib qoladi yana. Ya'ni ko'chishini ya'ni v o'rtachani o'rtachani vektorini olayotganda ko'chishni t umumiyga nisbati kelib qoladi baribir. Tushunarlimi? Demak, o'shaning uchun nima chiqadi bu? 0 chiqadi. Tushunarlimi? O'zimi ko'nglim to'lmadi. Sizlarga yetib bordim. Ya'ni o'zi ayrim paytlarda shunaqa bo'ladi. Aynan mana shu masalada ko'nglim to'lmay qoldi sizlarga yetkazib berishda. Tushungan bo'lsanglar, tushundim deysizlar. Tushunmagan bo'lsanglar, tushunmadim deysizlar. Maylimi? Aynan mana shu ko'chish vektorini t umumiyga nisbata qilsak to'g'riroq bo'ladi. Tushunarlimi? Vektorining o'rtacha qiymati desa. Tushunarlimi? Narigilar endi prosta tak tezlikning o'rtacha qiymati edi ular. Tushunarlimi? Ana salomat bo'lasizlar.